Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xushevning Dünya Uzbeklari tili loyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 12 mart 2021 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda Cuma tongi otdi. Demak, hozir Toshkent vaqti bilan agar adashmasam, robbarosa ertalab soat 8:00 bo'ldi. Cuma kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Demak, mana 2 kundirki O'zbekistonda Qirg'iziston Respublikasining yaqinda saylangan prezidenti Sadir Japarov rahbarligidagi rasmiy davlat delegatsiyasi O'zbekistonda rasmiy safarda. Kecha kelishgan edi, bugun asosiy ikkinchi kun. Bugun kechga yaqin Sadir Japarov O'zbekistondan Toshkentdan Bishkekka uchib ketadi. Bu voqea nimasi bilan biz uchun juda ahamiyatli va muhim? Buning juda ko'p sabablari bor. Keling, yaxshisi eng avvalo biz Qirg'iziston Respublikasining muzaffar prezidentiga bir nazar tashlaymiz. Demak, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Sadir Japarov Shohsupaga ko'tarilishdi. Ana bu yerda qo'li ko'ksiga qo'yilgan qirg'iz yosh navqiron prezidenti mana sizga O'zbekistonning bugungi qudrati qanday so'lim ajoyib joyda Qirg'iziston davlatining rahbari rasmiy qabul marosimining boshlanishi. Har bir davlat rahbari O'zbekistonga kelsa, Ko'k saroydagi mana shu binoga, mana shu maydonga kelib, mana shu shohsupani ichiga kirib, davlat madhiyalari yangraydi. Mana Sadir Japarov kuni kecha qamoqda turmada o'tirgan zek, ya'ni mahbus. Kuni kecha qamoqda yana bir 7 yil qamoqda o'tirish kerak bo'lgan balanda yib ertalab 6da hamma qatori podyomga chiqib turib, uyqudan turib, hamma qatori saf tortib, mahkumlarga oid ishlarni bajarib, rahbarlar kelganda qo'lini orqasiga qo'yib, palon statya bilan qamalgan Sadir Japarov deb tutuqushday sayrab turgan mahkum, mahbus, jinoyatchi bunday olib qaraganda Qirg'izistonning oldingi davlati rahbarlari nazarida jinoyatchi, mahbus, mahkum, zonaning tutquni edi. Mana demokratiya, qirg'iz xalqini men buyuk xalq deyman hamisha. Qirg'iz xalqi bu So'rinboy Jeenbekov rahbarligidagi davlat rahbarlari muttahamligi shu qadar avj olib, xalq bilan hisoblashmay saylovlarda asosiy g'alabani o'ziga, qarindoshlariga va ukalarini partiyasiga berdi. Bundan g'azablangan qirg'iz xalqi 6 sekundda uyini kuydirib yubordi, hukumat binolarini yoqib yubordi. Juda to'g'ri qildi. Men ularni mana shundan keyin qirg'iz xalqi kichkina bir havuch xalq bo'lsa ham buyuk xalq ekan va qamoqda jinoyatchi, mashinnik, firibgar davlatni kuch bilan qo'lga olish mumkin degan bir balo statyalar bilan qamalgan bu bechora Sadir Japarovni olib chiqdilar, turmadan olib chiqib hokimiyatga olib kelishdi.
Men şu üçün bu adamga ihlas koydum. Kamoqda bu adam nohaq qamalgan ekan. Adolat parvar bo'lgani uchun bu Qirg'izistonni oldingi muttaham rahbarlar buni qamoqqa tiqishgan ekan. Anavi SMBni rahbari qilib saylangan kishi bilan buni ikkovini qamoqqa tiqib tilini nima qilib qo'yishgan ekan. Qamoqda ushlab turishgan. Mana shu bugun O'zbekiston katta hurmat bilan kutib olayotgan mana shu mana Shavkat Mirziyoyev yonidagi mana shu yigitdi. Qarang qanday kelishgan, qanday yaxshi yigit. Bu kechagina qamoqda baland deb yurgan edi. Mana hayotda demokratiyani nimasi bizni o'ziga maftun etgan tomoni shuki, adolatli, haqiqatparvar odamni qamoqqa tiqqan qirg'iz hukumatı va prezidentini xalq jazolab ularni hokimiyatdan yo'q qilib, portretlarini tepib, sindirib, yo'q borib oq uydi. Juda to'g'ri qildi xalq va hokimiyatni supurib tashadi. So'ronbay Jembekovlar qo'rqib qoldi. Mana bu yigit qamoqdan chiqib, ularga yaxshilikcha ket uyini kuydiraman dedi, u yaxshilikcha ketdi bechora qo'rqganida. Bu yigitni butun xalq aligi qildi, himoya qildi. Mana shu Sadir Japarov mana shu men aytib bergan voqealardan keyin kechagina qamoqda haligi harbiylarni oldida qo'lini ko'ksiga qo'yib, orqaga qo'yib qo'lini haligi qilgan odam mana bugun davlat rahbari bo'lib keldi. Mana sizga hayotni, mana bu yerda O'zbekiston delegatsiyasi a'zolarini Shavkat Mirziyoyev Sadir Japarovga tanishtiryapti. O'zbekiston delegatsiyasi a'zolari Ozodbek Nazarbekovga kelganda Shavkat aka nimalardir aytayapti Sadir Japarovga. Ozodbek Nazarbekov boshini qimirlatib qo'li ko'ksida nimadir dedi. Ashula aytib beraman dedi, xullas bir nima dedi. Mana bu oliy ta'lim vaziri Abduqodir Toshqulov, Abduqodir da ana u kishi yonida harbiy general tanimadim, u kishining yonida Andijon viloyati hokimi, Namangan viloyati hokimi, Farg'ona viloyati hokimi uch kishi, Abdurahmonov, xo'p, Shuhrat Shavkatjon nima kim familiyasi Shavkatjon Abdurazzoqov va Farg'ona viloyat hokimi Xayrulloh Bozoroflar edi. Mana endi bu kishi Qirg'iziston delegatsiyasi a'zolari bilan tanishdimi yo endi kelyaptimi? Ha, tanishdi. Mana endi kelyapti mana tanishishga. Mana endi qoida bo'yicha davlat rahbarlari o'zlari bilan kelgan rasmiy delegatsiya a'zolarini tanishtirish kerak. Mana Shavkat Mirziyoyevni tabassumi qanday o'ziga yarashadi? E'tibor qiling. Mana yuzidagi tabassum, samimiyat odamlarni o'ziga maftun qiladigan prezidentimiz bor. Qarang kulgulari qanday yarashadi. Kamtarlik bilan mana qo'l berib ko'rishish yo'q, tirsak bilan urushtirish yo'q. Juda to'g'ri. Qo'li kim qo'l cho'zsa ishdan ketish kerak. Qo'l cho'zmaslik kerak, chunki pandemiya bor. Qo'li ko'ksida bu boshqa gap. Mana Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov olib kelib Shavkat akaga delegatsiya a'zolarini tanishtiryapti. Bitta xonim bor ekan. Hozir xonim bilan tanishtiradi. Xonimlarni ko'paytirish kerak ayollarni. Mana hozir bir ayol kishi mana ayol kishini tanishtiryapti. Sadir Japarov aytayapti. Qayerda vaziri kim bo'lib ishlashini. Ha, kamtar ayol ekan boshini qimirlatib qo'ydi. Yonidagilarni mana ta'zim, hamma qo'li ko'ksida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Sadir Japarov ular qaysi ishda ishlashini aytayapti. Delegatsiya a'zosi oliy ta'lim vaziri, delegatsiya a'zosi xotin-qizlar qo'mitasi raisi va bosh vazir o'rinbosari ana xonim pamoyimi yoki ministrdir. Mana bularni Sadir Japarov tanishtiryapti. Bularni hammasi yangi hokimiyatga kelgan revolyutsiya, inqilob tufayli mana bu odam qamoqda bo'lganda Sadir Japarov, ular hammasi ko'chada yurgan edi. Mana endi bular hokimiyatga keldi. Men mana shunday nimani tarafdoriman. Bugun qamoqdagi odam qamoqdan chiqib ertaga davlat rahbari bo'lishi kerak. Nelson Mandelaga yoki boshqa qamalgan va davlatni boshqargan tarixiy shaxslar juda ko'p bu dunyoda. Mana qarang, dadil ketyapti, qishloqdan chiqqan o'zimizga o'xshagan yigit Sadir Japarov. Mana Shavkat Mirziyoyev yonida dadil yerga qarab mana turishadi hozir bu yerda. Nima bo'ladi bu yerda hozir? Ha, chest berib o'tishadi. Harbiy parad, mana harbiy parad. Mana kechagina qamoqda o'tirgan mashinnik yoki bir
davlat to'ntaruvchi sifatida jinoyatchi deb bilingan odamga bugun tur 5 xil haligi qo'shinlar nima chez berib o'tyapti mana. Mana mana sizga hayot. Mana sizga revolyutsiya, inqilob. Mana sizga buyuk qirg'iz xalqi hokimiyatga olib kelgan talantli, iste'dodli, adolatparvar yigit Sadir Japarovga bo'lgan O'zbekiston davlati va xalqining nimasi hurmat ehtiromi. Mana qoyil misiz mana? Yashasin demokratiya. Yashasin qamoqdan chiqqan Sadir Japarov. Mana sizga O'zbekistonga kelib, mana sizga qanaqa hurmat e'tibor bilan. Mana sizga qirg'iz xalqi nima uchun buyuk xalq? O'ynashmayla qirg'iz xalqi bilan. Qirg'iz xalqidan Rossiya, Xitoy, Amerika o'rganish kerak demokratiyani. Nima u? Kongressga borib, seni alkaniga Amerikani kapitoliyga borib, hech narsa qila olmayamas qamal yo'q ketdi. A qirg'izlardan o'rganib ketsaydi ular kelib. Kapitoliyni ishg'ol qilardi. Mana sizga mana qirg'izda mana Sadir Japarov. Haloling bo'lsin, jigit. Mana qarang, prezident ketdi mana. Shavkat Mirziyoyev yonida samimiy suhbat qilib ketyapti. Hamma chiz berib turibdi ana. Harbiylar chiz beradi. Mana sizga haqiqiy hayot mana shunday bo'ladi. Mana ko'rdingizmi? Men buni O'zbekiston prezidentining matbuot xizmati e'lon qilgan video lavhalarini efirga qo'ydim va o'zimning Sadir Japarov haqidagi fikrlarimni demak xo'p sizga yetkazdim. Endi aziz do'stlar, men bilasiz, Sadir Japarov Qamchibek Tashiyev bilan Qamchibek Tashiyev ajoyib adolatli odam hozir qirg'izlarda davlat xavfsizlik qo'mitasiga rahbar. Qamchibek Tashiyev u ham mana shu Sadir Japarovday adolatli, halol, pokiza odam. Men Sadir Japarov bilan Qamchibek Tashiyevlarni endi hokimiyatga kelganda chiqishlarini 10 daqiqalik video chiqishlarini efirga qo'yib, har bir gapini izoh bilan sharhlagan edim. Bu bundan keyin Qirg'iziston jamiyatida jinoyatchi to'dalar, boy badavlat zodagonlar diktovka qilmaydi deb aytgan gaplari esingizdami? Mana shunga o'xshagan nutqlarini qo'yib, biz Qirg'iziston haqiqiy adolatli kishilar qo'liga o'tganini butun dunyoga e'lon qilgan edik va o'shanda men Sadir Japarovga aytdim. O'zbekistonga kelgin, Shavkat Mirziyoyevdan maslahat olib ketsang to'g'ri ishlab ketasan deb aytgan edim. Esizdami? Mana bugun Sadir Japarov O'zbekistonda. Bugun uning rasmiy safarining ikkinchi qismi boshlandi. Demak, aytishim kerak, Sadir Japarov Rossiyaga birinchi safarini Putin bilan uchrashdi. Keyin Qozog'istonda bo'ldi va uchinchi bo'lib O'zbekistonga keldi. U juda aqlli diplomatik ish qilyapti. Chunki Rossiya bu birinchi o'rinda turish kerak. O'rta Osiyoda hozircha Qozog'iston liderlikda ushlab turibdi. Lekin Shavkat Mirziyoyev yaqinlashib qoldi. Qirg'iziston, Tojikiston, mana bu Ozarbayjon, Armanistonlar pastda qolib ketdi. Turkmanistonlar. Shavkat Mirziyoyev hokimiyat kelgandan keyin Qirg'izistondan Markaziy Osiyodagi liderlik rolini sekin-asta tortib olyapti Mirziyoyev. Hozir Qirg'iziston nima O'zbekiston, Qozog'iston bilan ba'zi sohalarda oldinga ketib, ba'zi sohalarda orqada qolib, deyarli tenglashib qoldi. Yana bir 2 yildan keyin O'rta Osiyoda, Markaziy Osiyoda Shavkat Mirziyoyev rahbarligida O'zbekiston birinchi o'ringa chiqadi. Ana o'shanda O'rta Osiyoda qaysi davlat rahbari o'zgarsa, birinchi tashrifini Rossiyaga qilsa, ikkinchi tashrifini O'zbekistonga qilayotgan bo'ladi. Hozircha Sadir Japarov ikkinchi tashrifini Qozog'istonga amalga oshirdi. Bu to'g'ri, chunki qirg'iz bilan qozoqlar yaqinroq bizga qaraganda, lekin biz mana bugungi safardan keyin yanada yaqinlashib ketamiz. Endi Karimov davrida juda sovuq bo'lgan munosabatlar Shavkat Mirziyoyev hokimiyat kelgandan keyin juda iliqlashdi. Sadir Japarov bilan bugun uchrashuvlarda meni qulog'imga chalinyapti. Karimov qarshilik qilib kelgan Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'lini qurish loyihalari ancha nimaga kelib qopti. Bu juda katta dunyoga chiqishda, Xitoy bilan temir yo'llar orqali bog'lanishda
bu poyiz yo'lini qurilishi muhim ahamiyat kasb etadi. Bu eng muhim masala. Keyin O'zbekistonni Qirg'iziston bilan savdo aloqalari 3 baravar, 4 baravarga oshgan. 120, 100 agar milliard atrofida bo'lgan bo'lsa, hozir men aniq nimalarni sizga aytaman. Demak, birinchidan Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashib, iqtisodiyot, suv, energetika, chegara, temir yo'l va transport sohasidagi hamkorlik masalalarini muhokama qildilar. 22 taga yaqin dokumentlar, qarorlar imzolangan. Bu juda katta istiqboldan dalolat beradi. 2 kunlik safari bu juda katta gap. O'zbekiston yaqin Qirg'izistonga. Shu sekunda kelib ketsa bo'ladi. Yo'q, gaplashayotgan gaplarimiz juda ko'p. Muhokama qiladigan mavzular juda ko'p. Eng asosiy muammo chegaralar orasida. Anklav joylar juda ko'p. Qirg'izlar u bizniki deydi, o'zbeklar bizniki deydi. O'rtada otishmalar bo'ladi, chegara qo'shinlari orasidagi munosabatlar juda yomon. Ana shu uchun ikkita ajoyib rahbar uchrashib, bir piyola choy atrofida yoki bir shampan may atrofida o'tirib suhbatlashib, til topishlari kerak. Bu o'zbek va qirg'iz xalqlarining yanada do'stona munosabatlarini davom ettirish uchun. Masalan, u Qirg'iziston bilan O'zbekiston o'rtasidagi 1378 kilometrlik chegaraning 1170 kilometri yoki 85% 2017 yilda aniqlandi. Yana 10% bo'yicha kelishilgani xabar qilingan. Biroq ular hukumat va parlamentlar tomonidan tasdiqlanib, ratifikatsiya qilinmagan. Qilinishi kerak. Hozirgi so'zlashuvlar aynan o'sha 10% qolgan 5% chegara doirasini hal qilish kerak. Qaysi yerlar kimga qarashlar. Demak, bu juda muhim. Qirg'iziston hududida O'zbekistonning So'x, Cho'ng'ara, Qalcha, Shohimardon, Toshtepa degan 4 eksklavi bor. O'zbekiston ichida esa Qirg'izistonning Barak nomli bitta eksklavi bor. Bular juda muammoli. Bu joylarda kutilmaganda portlash va odamlar o'rtasidagi otishmalar boshlanib ketishi mumkin. Demak, O'zbekiston-Qirg'iziston munosabatlari Islom Karimov davrida juda yomonlashgan edi. Lekin 2016 yil Karimov vafot etganidan bir oy o'tib Toshkent bilan munosabatlar kutilmagan darajada yaxshilanib ketdi. Avval Almazbek Atambeyev, keyin Sorunboy Jeenbekov Toshkentga bir necha marta kelishdi, Shavkat Mirziyoyev Bishkekka bordi va munosabatlarni yaxshilashga harakat qilishdi. Lekin men o'ylayman, mana bu Sadir Japarov davrida O'zbekiston-Qirg'iziston munosabatlari misli ko'rilmagan darajada iliqlashadi va inoqlashadi. Endi Qirg'iziston Milliy statistika qo'mitasining bildirishicha Qirg'iziston-O'zbekiston savdo aylanmasi 2016 yili 192 million dollar bo'lgan bo'lsa, 2020 yilda 341 million dollarga yetdi. Demak, 192 2 million atrofida bo'lsa, 150 million ziyod. Mana shu qisqa vaqt ichida bu juda katta nima. Bundan keyin ham oshib ketadi. Demak, 4-5 yilda Qirg'izistonning O'zbekistonga eksporti 125 million dollardan 152 million dollarga o'sgan. Bu hal orqali yomon emas va bundan keyin yanada rivojlanish kerak bo'ladi. Demak, aziz do'stlar, 22 ta shartnomalarga qo'l qo'yilgan O'zbekistonda qirg'izlarni o'qishga qabul qilish, O'zbekistondagi qirg'izlarni O'zbekiston oliy o'quv yurtlari juda ko'p masalalarda, eng muhimi Xitoy Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'lini qurilishiga asos solinsa, bu juda katta yutuq bo'ladi. Demak, Qamchibek Tashiyev boshchilik qilayotgan xavfsizlik idorasi, O'zbekiston xavfsizlik idorasi bilan mana bu Sadir Japarov esa Shavkat Mirziyoyev bilan kelib do'st bo'lib O'zbekistondan ko'p narsalarni o'rganish kerak deydim. Eslaringizdami? Bular endi hokimiyat kelgan paytda. Mana bugun o'sha gaplar amalga oshyapti. Demak, O'zbekistonda Qirg'izistonning jasoratli, halol, pokiza va matonatli, adolatparvar prezidentining rasmiy safari davom etmoqda. O'zbekiston Qirg'izistonning kechagina qamoqdan chiqqan jasoratli prezidentini juda katta hurmat, ehtirom bilan kutib olyapti. Va bu shunday bo'lishi kerak. Chunki Qirg'iziston, qirg'iz xalqi bu buyuk xalq. Ularni qamoqdan olib chiqib bizga boshqar, bizga rahbarlik qil degan prezidenti ham juda adolatli prezident.
Onu kıyan yakışıklarını ben size geldik yine aytaman. Kabinetlerde bana partretlerini opta şeyle deygeni, büdjetlerde kıskattırgeni, kupaytırıp, aligilerde oyligilerini kıskattırıp, prezident aparatlarını vahşi kıskattırıp taşıgeni, özünü, aligisini, nimaydı kasamiyotga keltirish marosimlaridagi ortiqcha xarajatlarni olib tashaganlari, ziyofatlarni yo'q qilganlari, davlat xizmatchilari piyoda yurishi, velosiped minishi, qimmatbaho mashinalarni minmasligi, har bir vazirlikda 50% nimalarni olib tashayapti, qisqartiryapti. Vazirliklarni juda qisqartirdi. Hukumatda a'zolarini oldin 185 ta bo'lsa, hozir 55 taga tushiribdi. Qoyilmisiz? Mana shunday qilib mana qamoqdan chiqqan odamlarda gap ko'p bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Bu odamni O'zbekistonga kelishi meni xuddi qalbimda bir qadirdonimiz, qarindoshimiz O'zbekistonga kelganday iliq bir munosabatlar uyg'otdi. Chunki O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevdan o'rganadigan jihatlari juda ko'p va biz ham kerak bo'lsa ulardan ba'zi narsalarni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Demak, Qirg'izistonning jasoratli, matonatli, ajoyib halol pokiza va halolligi uchun, pokizaligi uchun qamoqqa tiqilgan. Mana hayotda adolat borligini qirg'iz xalqi, buyuk qirg'iz xalqi 6 sekundda isbot qildi. Quloq solmagan muttahamlarni otib, uyini kuydirib, binolarini kuydirib, kulini ko'kka savurib bosib kirdi. Mana shunday bo'ladi haqiqiy demokratik inqiloblar va qamoqdagi odamni olib chiqib, taxtga o'tirg'izdi. Sadir Japarov Qirg'izistonni tamomila yangi bir rivojlanish bosqichiga olib chiqishiga men ishonaman. Buning uchun u eng avvalo qo'shnilar bilan aloqalarni mustahkamlayapti. Birinchi o'rinda O'zbekiston va Qozog'iston bilan, birinchi o'rinda Rossiya bilan, Qozog'iston va O'zbekiston bilan. Mana bugun O'zbekistonda u rasmiy safarda. Men bugun olis Kanadadan turib, kechagina qamoqda baland deyib, oltida podyomda turib, kechasi unda nima uxlab, chiz berib, ofitserlar kirib kelganda qo'lini orqaga qo'yib, mahbuslar yerga egilib, kimligini aytish kerak. Palon statya bilan qamalgan mahbus Japarov, Sadir Japarov deb har kuni 10 marta, 20 marta agar kirib kelsa, 20 marta aytish kerak. Egilib, mana qo'lini orqaga qo'yib, mahbus odam egilib, ana shunday ishni qilib turgan odam bir kechada xalq uni olib chiqib qamoqdan o'sha unga haligi qilgan harbiylarni hammasiga rahbar bo'lib qamoqda kim nohaq bo'lsa hammasini qamagan deyishyapti. Qaysi ofitserlar urgan bo'lsa haligi qamoqdagilarni adolatsizlik qilgan bo'lsa hammasi hozir qamoqda yotibdi Qirg'izistonda. Menga xabarlar kelgan. O'sha o'zi qamoqda bo'lganda nohaqlik qilgan barcha guin deydi. Jazoni ijro etish xodimlarini hammasini qamoqqa tashlabdi bu. Ana shunday bo'ladi hayot. Kutilmaganda qamoqlardan, kutilmaganda oddiy odamlar orasidan, kutilmaganda mana shunaqangi bir umri adolatsizlik bilan o'tgan odamlar hokimiyatga kelsa mana shunday bo'ladi. Qirg'iz xalqi dunyoda mana shunaqangi demokratiya ham borligini ko'rsatib qo'ydi. Aleksandr Lukashenko va Vladimir Putinning dushmanlari kelib qirg'iz xalqidan o'rganish kerak. Qanaq qilib hokimiyatni olishdi. Ular ashula aytib borib, bayroq ko'tarib gul ko'tarib harbiylarga berib kelaveradi. Kelib yuraverasan 10 yil, 15 yil. Demak, qirg'iz xalqidan, buyuk qirg'iz xalqidan kezi kelganda o'rganish ham kerak bo'ladi. Nafaqat Belarusiya va Rossiyani muxolifati, Amerika Qo'shma Shtatlarini Kapitoliyga bostirib kirgan muxolifati ham kezi kelganda Qirg'izistonga kelib o'rganib ketish kerak bo'ladi. Demak, biz bugungi dasturimizda boshlanish qismida Qirg'izistonning jasoratli prezidentining O'zbekistonga qilgan safari haqida xotiralarimiz bilan o'rtoqlashdik. Endi aziz do'stlar, birdaniga Qashqadaryoning kitob rayoniga o'tamiz. Eng muhim mavzularni bir chetga qo'yib, demak, biz Qashqadaryoning kitob rayonidan tanqidiy ikkita videoni efirga qo'yib, bugungi dasturda shuni aytishimiz kerak. Keyin yana ikkinchi dastur bo'ladi. U dasturda nimalar gapirishimizni men sizga bu dastur tugagandan keyin aytaman. Juda muhim mavzularimiz bor. Demak, Qashqadaryoning kitob rayonida nima uchun biz birdaniga nimadan Toshkentdagi bu tantanalardan Qashqadaryoning kitobiga birdaniga o'tishimiz kerak? Nima uchun? Shuning uchunki demak, kitob rayonida bir tadbirkorning oxir nolasi
rayon hokimi Alisher Zokirov va Qashqadaryo viloyat hokimi Zoir Mirzayevlarni men bugun mana shu videolarni tomosha qilishga taklif qilaman. Marhamat. Men Kitob shahrida yashovchi Fuqaro Abdullayev Asqarman. Menga 2003-yilda sobiq hokim Luqmon Qapporov rahmatlik Kitob shahri markazida vayrona bo'lib turgan havora atrofini obodonlashtirish, ko'klamlashtirish, fontan bir maromda ishlash, hamda kerakli joylarda manzarali uchastkalar yotqizish, hamda savdo do'koni va pavilyon qurish uchun Kitob markazi Katta yo'l ko'chasi, Alqushchi mahallasida joylashgan eski kinoteatr o'rnini menga o'sha joyda yer ajratgan edi. Men shu yillar shu Kitob tuman 4 noyabr 2003 yil X-10-24-11 sonli qaror bilan menga shu joy shu qaror bilan menga ajratilgan edi. Men shu qarorda ko'rsatilgan majburiyatlarni hammasini to'la to'kis qilib o'z tadbirkorlik faoliyatimni davlat ro'yxatidan o'tkazib, o'sha joyga kadastr ro'yxatidan o'tkazib, pavilonlarimni, savdo do'konlarimni mana kadastr hujjatlarim, hammasi mulkiy huquqim hammasi bor, mana hamda qilingan ishlar haqida qurilish smetalari bo'lgan holatda shu joyga ishni davom ettirdim. 2015 yilga kelib Kitob tuman boshqa tuman hokimi Uzoq Xudoyqulov menga berkitilgan o'sha joy ajratilgan joyda boshqa bir fuqaro Safoy Mirshod nomiga savdo markazi qurishni ajratib bergan. Men bu narsadan umuman ogohlantirilmagan, menga umuman aytilmagan va tuman prokuraturasi meni chaqirib shu joy sizga taalluqli bo'lgani uchun biz shu noqonuniy chiqqan qaror ustidan protest kiritamiz deb protest kiritgan. Shundan beri men 2020 yilgacha shu joyga tadbirkorlik faoliyatini yana davom ettirib ketganman. Har yillik yer va mulk soliqlarini to'lab, shu joylarda doimiy omod qilib, ko'klamlashtirib, bir maromda fontanlarni ishlash uchun mana nomzodlar rasmlarga ko'rsatilgan holatlarda hammasini men o'zim qo'lim bilan qilganman. Bu yerda 40 ga yaqin manzaralı daraxtlar, kerakli joylarga panjaralar, 1200 kvadratmetrlik pulchatkalar va fontanni yaxshi o'sha xalq salqin qilish uchun zo'r qilib ishlatib kelganman. 2020 yilga kelib men yana Kitob tuman hokimi Alisher Zokirovga qabulga kirib, o'sha joyda yangicha tipdagi marojxona hamda yangicha tipdagi fontanlar qilaman deb uchrashganimda komissiya a'zolari ma'qullab meni o'zimga ajratib bergandi. Men qurilish boshlash chog'imda boshqa bir tadbirkor kelib, bu joy menga ajratilgan, ya'ni Safoy Mirshod. Men aytdim, sani 10 ga yaqin joying bor, sani qaroring bekor bo'lgan deganiga qaramay, mana menga qaror chiqarib berilgan deb. Keyin aniqlashimcha 2020 yilda u fuqaroni qarori yangilanib, yana o'shanga ajratib bergan ekan. Shu tariqa keyin meni u o'zboshimchalikimdan qilib olingan deb fuqarolik sudiga, shahrizda fuqarolik sudiga topshirib bergan. Fuqarolik sudi men qatnashmasdan zavoshni o'zlari xulosa qilib, uni davosini o'zboshimchalikimdan qilib olingan pavilyon hamda majburiy tartibga chiqarish kerak degan davoni qanoatlantirib, meni majburiy tartibga chiqaraman deb o'sha shuncha qilgan joyimga vayrona qilib, o'zicha anaqa ishni boshlamoqchi bo'ldi. Men keyin apellyatsiya bilan viloyat fuqarolik sudiga murojaat qildim. Fuqarolik sudi ham uni davosini qanoatlantirib qoldirdi, o'z holatiga qoldirdi. Men shu tariqa men viloyat prokuraturasiga murojaat qilganman, aytganman. Viloyat o'sha viloyat fuqarolik sudiga ham meni yerda mulkiy huquqim bor. Mulkiy huquqimni hech kim bekor qilgani yo'q. Mani yerga 500 000 yaqin qilingan ishlarim bor. Uni kompensatsiya pulini kim to'laydi deganimga ular daje e'tiborga ham olmadi. Daje qaramadi ham. Viloyat prokuraturasidan kelgan tekshiruvchilarning xulosasiga qaraganda o'sha 2015 yilga chiqqan qaror bu noto'g'ri chiqqan qaror ekan, chunki zaxiraga olish uni tartibi buzilgan ekan. Zaxiraga olish olgandan keyin kamida 15 kundan keyin komissiya a'zolari ko'rib chiqib, boshqa agar davlat ehtiyoji kerak, davlat ehtiyojiga, bo'lmasa boshqa bir tadbirkorga,
Yani birinci bulup bir şeyi faydalanıp durduğun için 18 yıl benimle taklif kılış gerekiyor. Eğer ben kıl olmasam başka bir tadrik olgu veriş gerekiyor. Ben kılasa kılıp etmoksu bugünüm ki manya şu joy uzun 18 yıl faydalanıp yani şunca joy çünkü işler kıyanın bir inovatka olup şu joy uzun bir birikti. Uzun bir kaldırışsızdı. Sorayım ben. İltimas kılayım ben. Çünkü bana ben bir oddiy shifokor bo'lib ishlayman poliklinikada. 2 million oylik olaman. 4 ta farzandim bor, 3 ta o'g'lim, 1 qizim bor. Hali 2-tasi, hali bittasini uylantirganman bor. Hali bundan 2-tasi o'qiydi, 3-tasi ham o'qiydi, 1-tasi maktabda o'qiydi. Ular u tadbirkorni men bu joydan tashqari bunga yaqin joylari bor. Men buni bilaman. Qancha savdo rastalari bor, aptekalari bor, savdo do'konlari bor. Davolash diagnostika markazlari bor. Faqat bitta tadbirkor bo'ldi degan emas, ko'p prezidentimiz hamma tadbirkorlik qilishga haqli degan qarorlari bor, adolatli qarorlari bor. Shularni o'qiganman, shu sizlardan iltimosim, mana shu joyda o'zimga qoldirib, shu joyni yangicha ta'minlash uchun, yangicha tipdagi kitob shahri uchun, kitob aholi uchun ta'minlanadigan maskan uchun qoldirishingizni iltimos qilib so'rayman. Demak, Qashqadaryo viloyat rahbarlari va Kitob rayon hokimi Alisher Zokirov, Qashqadaryo viloyat rahbari Zoir Toirovich Mirzayev, Qashqadaryo viloyat prokurori va boshqa mutasaddi o'rtoqlar kitobdagi poliklinika vrachi bo'lib ishlaydigan bu kamizni bu dardu istirobiga o'ylaymanki, rayon hokimi adolatli inson Alisher Zokirov bu masalalarda qonuniy adolatni hal qilishiga men ishonaman.